Qara bolam, san uzoqda bo'lasan, u yerda biza bo'lmaymiz, dadang bo'lmaydi, onang bo'lmaydi, qiynalasan san. Shunaqangi maza qilasan, u yerda san sergaydigan dadam yo'q, onam yo'q. Qisib yur, tushundingmi? Voy, kiyimlaring kim taxlaydi u yerda? Qara, sanga shirin shirin taomlar pishiradigan onang bo'lmaydi, tushunasan bolam. Обед o'rtoqlar bilan, ужин o'rtoqlar bilan, yotoqxonada yashab, faqat o'qish, bosib o'qi. Ertalabdan kechgacha o'qib, o'zingni qiynab qo'ymagin, xo'p? Kuching yetgancha bolam, kuching yetgancha. Qadimda hamchi shifokorlar uzoqqa borib, ilm olib, keyin qaytgan. Bo'lmasa mana bu yerda bor kartochkaga borib kel, bolgarskaga borib kel, kerakmi senga shu narsa? Nima qilish kerak ekan? Shu odobli bola yurish kerak. Qisib yur. E bolam, keyin uyaltirib qo'ymagin. Kimni o'g'li deyishsa, Injira opani o'g'li deb bilishadi barsani. Faqat imtihondan o't endi shuncha tayyorgarlikka yarasha. Qaytarib olib kelmaylik, mana 10 sumka narsa taxlagan onam.